5-oyning 16-kuni ma velosipedlar 150 ko'y, 250 ko'y, 250 ko'y, 200 ko'y. Bu qanaqa beramiz deganda, men nima xot bor, xot yo'q bildi, ha? Anandan keyin cho'ntagilar qanday qo'yasman cho'ntagilar? Oratdi. Cho'ntagi manda cho'ntagilar yana 99 ko'y. Jubima. O'zizga aytgan 500 ko'y. Buna mavo kurashtirayotgan bo'lsa nima? Milliy pason degan shuki 1 metr 60, a 1 metr 80, 2 metr 2 metrga har xil va kurashtiryapti. Aylandan keyin mavo mana oyda tugagan 300 ko'y sotgan degan shuki. Bu mallar hammasi yangi mal juma shu emas. Yangi mal. Men musha shu mushlarni tugatib olsamlar yangi mal haqida qilmayman demaklar mushlarni sotyapmiz. 300 ko'y sotgan bu shu. Mallar, ma shu mal. Bir joza 68 ma? 6. 6 o'rindiq 250 ko'y. Ananiki jiqmallarni to'pda bizning 17-18 to'pimiz bor. Mushu do'kondan. Ashunga biz ham mollarni baholarni farqli chiqarib turyapmiz. Bo'lsa to'p kirib oling, qanaqa kirib olsangiz, birinchi spinda ko'rsangiz, menga nomerim bor. Boshbat ayrimga qism bo'ldi. Ma jozla 19 ko'y, 29 ko'y. Ma mana 99 ko'y, o'zi maktab qurashtirmas 69 ko'y. Ma shego'y 69 ko'y, o'zi maktab qurashtirmasangiz 29 ko'y. 1 metr 80 da 2 metr qilinligi 27 san chiqadigan bu 450 ko'y. To'pimizda yana ayrim bor, ha? Yanki medimi jafnaslar. Mana 450 ko'y, 500 ko'y. 450 ko'y, 250 ko'y. Mana bu tontogi chotogilar shu 99 ko'y. Deyishki 500. 500. Ma 1 metr 20 ma? 1 metr maydan ha 1 metr 20 ga 550. 1 metrligi 500, 80 santligi 450 ko'y. Jo'za 1 metrdan 2 metr 600 ko'y. Ma do'guylar 4 qavatligi 300, 5 qavatligi 350. Mavo 2 metrlik deyishga mana 700 ko'y. Mavo 150 ko'y. O'zim kurashtirmasangiz 100 ko'y. Anandan keyin mavo mana mana Mavo, bundan 2-3 talba, yenma o'tirsiga 1 metr 60 ni qo'ysin bo'ldi, 1 metr 80 ni qo'ysangiz bo'ldi. Ashta qo'ysangiz, liqimdoq hashamatlik derishiga chiqadi. Unda qo'yishtirib qilsangiz, bahasi mazal. Aylandan keyin yana bir masala, keyin zerik qolgan vaqtingizda sotaverib, boshqa ish qilsangiz bo'ldi. Jon shuni uyga o'lik chopib olgandan tirik olib ishlatsangiz bo'ldi. Mavo 600, 500. Va ming ko'y. Buni akasi 750 ko'y. Ha, malam shu 500 500 kurashtirib qo'yma shumi? Mana mushu 550 ko'y, 500 ko'y tag'in. Bu mana kitobchasi qilsin bo'ldim, edigimiz qani buni? Aylik bor. Ha, vaqti qo'yib olsin. O'sha mana 500 ko'y kurashtirib qo'ydim shu. O'rnimiz Turpan shahrida Shixollo Amgakchilar bozoriniki Ululda yana g'arb tarafida, kun petish tarafida, misha bir maydon bor, misha kirsangiz bo'ldi. Yo'l yoqsizlar.